Navoiy viloyatida 2700 kilometrdan ortiq suv quvurlari mavjud. Manzillarga uzatilgan quvurlarni bir nuqtada bog'lash uchun esa turli hajmdagi quduqlar o'rnatilgan. Suv tarmoqlarida 15 mingdan ortiq oqova suv tarmoqlarida esa 3 mingdan ko'p quduqlar bor. Ularning har biriga maxsus temir qopqoqlar o'rnatilgan. Temir qopqoqlarning o'z joyida bo'lmasligi turli ko'ngilsizliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Bu eng avvalo insonlar xavfsizligi uchun tahdid solsa, ikkinchi navbatda tizimda nosozliklarni vujudga keltirishi mumkin. Navoiy viloyatida ularni o'g'irlab ketish holatlari qayd etilmoqda. Bu haqida muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. So'nggi paytlarda mana shu temir qopqoqlarning yo'qolib qolish holatlari ko'p kuzatilmoqda, ya'ni o'g'irlab ketilmoqda. Birgina Navoiy viloyatida yil boshidan shu kunga qadar 58 ta shunday temir qopqoqlar o'g'irlab ketilgan. Natijani esa ko'rib turibsiz. Har yili suv tarmoqlaridagi quduqlardan 300 tagacha ana shunday qopqoqlar yo'qolmoqda. O'g'irlab ketilayotgan qopqoqlar o'zi arzmagan summa turadi. Ya'ni hozirgi hisob-kitobga ko'ra 1 kilo metalom 1300 so'm desek, u o'sha kolodesda o'sha qopqoqda kilosi oshib borsa, vazni oshib borsa o'sha 10 kilogacha boradi. Demakki, bu 13 ming so'm pul degani gap. Jamiyat tomonidan bu narsa uchun 600 ming 2 milliongacha xarajat qilinadi. Katta yuk mashinalari tushib ketgan payti o'sha quduqni atrofini qaytadan remont qilishga, ya'ni ta'mirlashga to'g'ri keladi. Va bu ham katta xarajatga olib keladi. U davlatga zarar, ikkinchi tomondan o'sha aholining salomatligi, ya'ni tan jarohati olinishi mumkin. Aksariyat o'g'irlangan bu kabi qopqoqlar ikkilamchi metallarni qabul qiluvchi shoxobchalarga topshirib yuborilmoqda. Qopqoqsiz ochiq qolgan quduqlarga yo'lovchilar va transport vositalarining tushib ketishi natijasida ko'p miqdorda ma'naviy va moddiy zararlar yuzaga kelmoqda. Keyingi vaqtlarda qopqoqlarni qisqa payvandlash ham natija bermayapti. Mumkin emas bunaqa narsani. Endi bu qaraylar yiqilish mumkin. Yosh ballar nima tushib ketishi mumkin u yerda. Baxtsa tozisa nima shundan kelib chiqadi, boshqa qayerdan bo'ladi. Domkomlarga ham aytib qo'yish kerak, shularga e'tibor qilish kerak. Mana hamsoyamdan ha deb ana o'ra kolodesini sindirib ketdi, vera kolodesini katta mashinasini sindirib ketdi. Aytamiz, kelib domkom kelib qaramaydi, nima bo'ldi, nima qoldi, nima qilibsizlar deb. Xabar olish kerak biz. Vaholanki xalqning mulkiga xiyonat qilib, arzimagan mablag' evaziga yon atrofdagilarning zarar ko'rishiga sabab bo'layotgan bu mayda o'g'irlikning oqibatida soha korxonasining milliardlab mablag'lari behuda sovrilmoqda. Kishilarning salomatligi va xavfsizligi nuqtai nazaridan ham bu holatga bee'tibor va loqayt munosabatda bo'lish juda achinarli. Bu kun Sabina Xo'jayeva, Navoiy.